Kim kirgan dedi sizmi? Şu opam erteden keşke yatıdı ekansiz. Xuddi bizga oltin to'g'dirgandek. Apam mushim bir onaning o'z kelini bergan gapim bor. Nim deptim balan? Jinim ona men sizning bir e'tiborli o'g'lingiz bo'lganga o'xshash. Mushim boshqalarning e'tiborli qizi apa. Qarana buyurgan ishingizga. Ig'rayga vaqtida kirishsin bo'lamda, ha? Apsi qurmoch qoqshab ketgandi. Qiynapamma chidab bo'lmay ketdi uyga. Ha, adash. Ha, apa? Hazır ketken tongu. Ha, qarsam Atbuloqning zeg'irzag'in zaranzmi mashin unutilib qapti shunga kirib berdi. Balam, hozircha bunda qimmat mayni ammay azaratni ishlatib tursak bo'lmamdi. Nima amalikim zeg'irzag'in zaranzmi yo'q qarang. Tabiatim o'tida o'llikni aydab, qon besimni tushirib, qondik mayni seyraydigan, ya'ni uning boshqa nurg'un kasallarga shifo qildi. So'ngchi buniki tamoq qilsak, mashina ishirtaylik. Ma'qul balam, ma'qul. Anundagi rost kunlikni olay sirti yomg'ir yog'gandek ketib bordi. Ma'qul balam. Asiya? Kim kirgan dedi sizni? Şu opam erteden keşke yatıdı ekansiz. Xuddi bizga oltin to'g'dirgandek. Balam kunda japat tatib sizni beqivotsa, qo'l putuq-putuqmay yetib elib osmon qarab deb. İşte deganda shu azroq ish qilay deb kirishayotgan. Opa. Bu yoq chiqma. O balan? Apam mushim bir onaning o'z kelini bergan gapim bor. Nim deptim balan? Jinim ona men sizning bir e'tiborli o'g'lingiz bo'lganga o'xshash. Mushim boshqalarning e'tiborli qizi apa. Qarana buyurgan ishingizga. Ig'rayga vaqtida kirishsin bo'lamda, ha? Balam, abay hujur uyga aramalay deb kirib ketgandi. Qara, hozirchilgandek tomamda lungine. Qaraganda Asiya yolg'on gapdi-da, ha? Men sizni ayolimning o'z keliningizning oldini xabar eling deb aytgandim. Ammo siz ikkimizning o'tirsak sovuqchilik sog'lik yapsiz. Rost o'ylamabdi ekanman apa. Balam, unda bo'lsa ikkalning o'tirib men sovuqchilik sog'an bo'lsam, men uyga qaytib ketay balam. Sirang Asiya. Kirib boraman. Adaş qana ahvaling? Yaxshi adaş. Qiynapam neydi vettim raz tünügün. Oy qanaydı vetdim. Kallam yomon ishladiydigine. Mazafar tünügün uyga moy chiqib birma deb unutib qopti ekan. To'q shuni olaman telefon qilib hozir chiqib birma degan deb shu fursatdan foydalanib tozliq uyga kirib, yog'ondan kirish bo'lgan qiyofat kirib oldimligine. Shuni olan safar kirib ko'rib, opsiq burmoch qoqshab ketgandi. Qiynapamma chidab bo'lmay ketdi uyga. Ha, adash. Oy shundigina beshim qaytib to'g'an tiqana qilamadim. Ha shu bo'pti adash, unavsa atigi ko'rishamiz jumi. Ma'qul, xo'sh. Turangizni yeyamay. Ko'nglimni yaxshi kirib pishib ber. Hozirmi? Bu qusqong'ina to'sqina shu olaymi? Hozirla tug'atmaysiz turaningizda. O'zingiz shusingizni buldig'i joy olgandikin. Ha, o'zim juydiga shu siz bilan to'yib ish qilman. Ha? Turangizni gap qilgandikan. Keldingizmi? Birga men tamoq etmadingmi? Voy, bu qusqun bilan oshxona kirib qistilib o'zingiz etib yesangiz bo'ldi. Ne bir jon yolg'iz bir salli qo'saq ko'tarmaysa, hamma xotin kishi qo'saq ko'tarib bol tug'di. 10 minut tug'maysa, birini tug'sa, ey. Bu nim degan o'zimdi? Nim demakchi, nimani? Ha tutqaling bir qarab baqib uyga o'xshamdami shu? Ey, ma bir hafta burun yegan narsani o'ylab baqa. Ha siz pura ketdimi bir narsani yeb turib. Xotin kishi o'g'adiki toza pokit tutmamsa uyni. Yana birga qarab tutsang, tutma uyni. Tutqun olmasa, ha kutga tang yig'ishtirib opangni o'tkazsang bo'ldi. Tushundingmi?
Xotin kishi yolg'iz sen birlamas jo'anda.